Avvalambor assalomu alaykum, bizlarni kuzatib borayotgan hurmatli obunachilar, aziz aka-ukalar, Islom Ustoz kanalini a'zolari. Mana bugun xudo xolasi yana bir darvozamiz ustanovka qilib bo'ldik. Bu darvozamizni Qo'qonga o'rnatdik, Katta Qaynar qishlog'iga hurmatli obunachilar. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yasizlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiraverasizlar. Kimga shunaqangi darvoza kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu ekrandagi nomerlarda Telegram, WhatsAppimiz bor. Bemalol telefon qilib yoki internet orqali xabar yozib, bemalol ulanaverasizlar, hurmatli obunachilar. Endi bu darvozamizni endi sizlarga qisqacha qilib ma'lumot qilib tushuntirib beramiz. Bu darvozamiz endi eniga 4.30 bo'ldi, bo'yiga 3.5 metr bo'ldi, hurmatli obunachilar. Darvozamiz ko'rib turibsizlar, dizayni juda ham chiroyli chiqdi, xudo xolasa. Endi bu darvozamizni materiallarga keladigan bo'lsak, stoykalarimiz 8 ga 8 bo'ldi. Stoykasi 8 ga 8, 1.7 stenkada. 1.7 stenka, profillarimiz 6 ga 4, 1.5 stenkasida. Listlarimiz 1.8 lik bo'ldi. Bir qavatli darvoza bo'ldi, hurmatli obunachilar. Mana darvozamizni dizayni agar kimga yoqqan bo'lsa, sizlardan iltimos, kommentariyaga bitta yozib qo'yinglar. Ana holati xudo xolasa darvozamizni eshigi ham katta bo'ldi. Eni kattada shuning uchun eshigi ham 1.20 bo'ldi. Haligi araba u bu narsa bemalol kirib chiqaveradi degan bo'ldi. Enini ko'rib turibsizlar, katta bo'lgani uchun 4.30 bo'lgani uchun eshigi ham katta chiqdi. Araba ham bemalol kirib chiqaveradi. Ana hurmatli obunachilar, ko'rib turibsizlar darvozamizni. Endi zamoklari super zamok bo'ldi. Mana zamoklarimiz ochilib yopilishlari ko'rib turibsizlar. Xolisa. Mana pastki qismi, mashina o'tadigan qismi, hurmatli obunachilar, kontenerda shivillardan bo'ldi. Eng tepa qismisi 8 ga 4 profil bo'ldi. Ana darvozamiz xudo xolisa. Listlari 1.8 lik. Bu darvozamiz endi 1 kvadrat metrni hurmatli obunachilar 850 ming so'mdan olib kelib o'rnatib berdik. Vodiy bo'ylab dastavkamiz bor, voha tomonlarga kelishilgan holda tayyorlab chiqaveramiz. Agar voha tomondagilar o'zlari ustanovka qilib oladigan bo'lsa, mana shu narx ichida dastavka qilib beramiz. Faqat ustanovka qilib beramiz, bu yerdan chiqaraveramiz, shu narx ichida o'zlari ustanovka qilishib olaveradi. Listlarimiz 1.8 lik rossiyskiy bo'ldi, xudo xolisa. Hamma yo'g'i cho'tki, darvozamiz dangdungi yo'q, xudo xolisa. Ishimizga garantiya beramiz. Kraskalarimizdan xudo xolisa turetskiy kraska bo'ldi. Turetskiy hammerton kraska, hurmatli obunachilar. Gruntovkalar urilgan, обязательный kraskasi tashlamaydi, boshqa bo'lmaydi. Xudo xolisa zo'r turadi. Sizlarga orqa holatini ham ro'yxatda ko'rsatib qo'yayim. Orqa holati. Mana bu orqasi mana zamoklarimiz. Oddiy kechqurun qulpa qo'yadigan joy bor. Mana orqa holati. Ko'rdilaringmi? O'rtasini senter zamok qilib berdik, senter zamok tashqaridan qildik. Osonroq ochilib bo'ladi, ham ikkinchidan keyin yog'lab netadigan bo'lsa, yog'lab bemalol ana nima qilsa ham bo'laveradi. Bitta qo'lda ochib, bitta qo'lda yopib, bemalol unlashtiriladi. Mana ana oldi holati endi. Endi bu darvozamiz endi 1.8 lik darvozalarimizni variantlari har xil. Kvadrat metr 750 ming so'm, 700 ming so'm, 800 ming so'm, 1 million so'mgacha chiqaveradi. Bir qavatlisi faqat fasoniga qarab, ketadigan detaliga qarab hisob-kitob qilinadi ekanlar. Hozir ko'pchilik 1.8 lik darvozani 700 ming so'm, 750 ming deydigan bo'lsak, bu ham 1.8 deydi. Yo'q aka, buni sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsak, buni ketadigan materialiga qarab, detaliga qarab, ustiga nafaqat bitta 1.8 emas, ustiga ketadigan detallarni ham hisoblanadi akalar. Ana shuning uchun narxi o'zgaradi. Hozir sen 750 ming deyapsan, nimaga bu 1.8 lik darvozani 800 ming, 850 ming deyapsan deb ko'pchilik tushunmayapti. Shuning uchun sizlarga qisqacha qilib ma'lumot qilib tushuntirib qo'yayapman. Endi uncha-muncha kam ketik bo'lsa, xudo xolasa telefon orqali ham tushuntiraveramiz. Ishlarimiz yoqqan bo'lsa bitta like bosinglar, kommentariyaga o'z fikrlaringizni qoldiringlar. Kimga shunaqangi darvoza ishlari kerak bo'ladigan bo'lsa, yorug' do'stlaringizga videomizni ulashib qo'yinglar. Hurmatli obunachilar, sog' bo'lasizlar.